Va nihoyat, ko'plab talab va istaklarga binoan man o'zimni onlayn shaxsiy do'konimni ochishga qaror qildim. Anchadan beri o'ylab yurgandim, shu narsani qilsammikin. Endilikda Kamronchik Sweets onlayn do'koni sizning xizmatingizda. Bu yerda sizlar premium sifatli, o'zimni qo'llarim bilan tayyorlangan, чисто 100% бельгийский shokoladdan tayyorlangan mahsulotlarni topib bilishlaringiz mumkin. Har xil turdagi клубника shokoladi, granat shokoladi, голубика shokoladi, malina shokoladi va boshqalar. Undan tashqari, Buxoroni hech qayerda bo'lmagan 100% бельгийский shokolad va сухофрукт dan tayyorlangan oq va молочный батончик lar. Har bir mahsulot mehr, did bilan va sifatga alohida e'tibor berib tayyorlanadi. Bu shirinliklar nafaqat o'zingizni xursand qilish uchun, balki yaqinlaringizga sovg'a qilish uchun ham ajoyib tanlov bo'la oladi. Tug'ilgan kun, qanaqadir bayramlar yoki oddiy kuningizda ham uyda choy bilan ichishga juda ham zo'r. Bugungi birinchi доставка miz Buxorodagi blogerlardan bo'lgan Cosmos Pro. Agar siz ham sifatli va chiroyli tayyorlangan shirinliklarni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, bemalol Kamronchik Sweet sahifasiga obuna bo'ling va заказ bo'yicha direktga murojaat qiling. Bizani kuzatishni davom eting, chunki yaqinda yanada yangiliklar bilan sizlar bilan bo'lishamiz.